Odamlar har holatda gapirgan, payg'ambarlarning ortidan gapirgan. Muso alayhissalom Alloh taologa nido qilibdilar: "Ya Robbi, sendan bir narsani duo qilaman. Shu odamlar meni orqamdan gapirmasin. Meni yomonlamasin, menga g'iybat, tuhmat, bo'xtonlar qilmasin" deganda, Alloh taolo kulib Musoga aytar ekanlar: "Ey Muso, seni bu duoingni qabul qila olmayman, chunki odamlar meni ortimdan gapiradi." Iso Allohning o'g'li deydi, farishtalar Allohning qizi deydi. Men tug'magan, tug'ilmagan mana. Bo'lsa ham kimdandir tug'ilgan, u bu menga sherik yo'q, menga sherik keltirishadi. Meni orqamdan ular gapirishadi-ku, seni qanday orqangdan gapirishmasin degan ekan. Shuning uchun bugungi kunlarda odamlar gapirsa gapiraversin. Siz ibodatda mahkam bo'ling, taqvoda mahkam bo'ling. Alloh taolodan fazilat, baraka, yaxshilik so'rang. Alloh taolo ibodatlarimizni qabul aylasin.